men pirimqulov ibrohim oltinsoy tumanidan keldim meni ko'zim ko'rmay qolgan edi keyin mana shu dinov rayonida klinikaga keldik ko'rdilar doktor ma'rufjon ko'rdilar davoladi e xudoga behisob shukur mana hozir juda yaxshi ko'zim ko'ryapti bugun to'rt kun bo'ldi Ondan görməsidir. Məni hazır hamma yerdə görüb özüm yürüb-gələndim, şu doktorğa Rahmat Mərufjanğa. Cüdə qolları yüngül, bir həqiqi insan ekan. İlahım şində insanlar çox olsun. İrimiz, xalqımızğa doima yardım qoyuşunlar. Allah ömürlərini uzoq qısın. Mə şində deyə düşünürəm. İlahım sağ olsunlar. Mən şurda işləyən xadimlər, olar şəhərdə, kiçik doktorlar hamma-hammələri yaxshi xizmat qiladi ekan mana keldik ko'rdik xudoga shukur mana ko'zimiz ochildi endi inshaalloh buyog'i yaxshi bo'lib ketadi degan umiddamiz hamma umidimiz ollohdan mana shu doktorimiz ilohim umrlari uzoq bo'lsin sog' bo'lsinlar har kuniga qancha qancha kishi operatsiya qiladilar hammasi minnatdor mana shu yerdagi bir birimiz bilan gurun qilamiz hamma xalq minnatdor rahmat doktorimizga yana ham umrlari uzoq bo'lsin ilohim sog' bo'lsinlar shunday insonlar dunyomiz davlatimizda ilohim ko'p bo'lsin juda juda ko'p bo'lsin deb o'ylayman yana ham ko'p bo'lsinlar sog' bo'lsinlar keldik mana operatsiya qildilar birov unday birov bunday deydi men bilmadim haqiqatdan ham operatsiya juda yaxshi og'riqsiz narkozsiz men hech bir operatsiyaga narkoz ichirib yo ukol qilib nima qilganini sezganim yo'q shunday keldim shunday kirdik analizlarni oldi kirdik yoting dedi yotdim hech narsani sezmadim mana shu juda bir qo'llari yengil ajoyib inson ekan yana ham aytaman juda juda qo'llari yengil inson ekan juda yaxshi men o'ylarim bor og'riydi nima deb hech qanday og'riq sezganim yo'q bunday bir boshqa hech narsani sezmadim o'n minutmi o'n besh minutmi yigirma minutmi yotdim eni soatga qaragan yo'q lekin darrov chiqdik xudoga behisob shukur mana hozir yaxshi hammani ko'rib turibman ko'zga gavhar qo'ydilar shu doktor kelganimizda ko'rib tekshirib operatsiya qilamiz bova ko'zingizga shunday dedilar keyin men aytdim doktor uni siz bilasiz dedim keyin ko'rib mana shunday ukolsiz narkozsiz davoladi ghir qo'ydi mana xudoga shukur ertasi kuni ko'zimni ochdi mana hozir yorug' dunyoni ko'rib turibman juda yaxshi rahmat doktorimizga ilohim umrlari uzoq bo'lsin sog' bo'lsinlar doimo yuz yoshga kirsinlar ham ilmli bilimli bo'lsin mana shu yerda ishlayotgan xodimlarni hammasi ham sog' bo'lsin umrlari uzoq bo'lsin hammalarini rahmat